Fonda ettim sizge yo interview vermeyeyim ben Ya de. biz interview alken kemen, biz de sizi koruyan geldik. Kırsama mıydı mı? Neyim ala? Çıkın etme. Var ayakkabı. Hadi göç, oylap koruyun. Ha. Bunda da sizi... Kermi? Orta kapağı kalıyor, ne kermi olsa kımmat. Şükür oturuyorum. O bırak ki otu kare. Kare diye kalkıp ki otu korkuyorum. Biz de haydi var mısın baba da? Biz de üzü kırıp oynadık. Bırak etki bir gansı ve ki babi yaşap durup tuku. Bireyi ulava gansı gibi babam. 22 kırgen kız. Biz maaşında lanına koyu bir adıysa mı? Deke. 22 yaşı başladım. 32'de bir çıkın bir miydim? Skor ama skor ama. Yok. Ne bakma skor. Mamma skan bir et kuradı. Kikili uğrarken de. Gaplaş bir ses. Koy. Gaplaş bir ses maç bir miyim? Geç kuradı. Soçu soçu iki inadı. Kaldı ki adı düşkendi. Kaynası inlemez mi kendi şıpta? Hiç kimler sıkattı? Ya bed var mı? Bed. Bed? Ha bana kodlar mı bed mi? Şarak hadi çıkken bu kim? Yo uçsa hatırlamaz mı? Ha? Macburiyetten çıkama pul kereyi bakanlar. Tamam. Sıramı çözüle. Sıramı çözüle. Hop'tan titkilemeyi durayım. Hop hop hop. Göt göt göt. Eriz, sizi aldat uylangan ekan alohida yashaymasdi. Ha? Nimaga? Shu. Ko'yning o'zini osadigani bor-ku, neta o'ylamanglar. Ko'rayotganlar YouTube yozishadi-ku, siz nimadir ko'rib qop, nimadir emas. Orqam bor, lekin nima qilaman reklama? Yig'lab o'tir. Zo'r naqa millarder emasmiz, divanlarimiz. Yo'q, mayli, hatto tutchiga bo'lsa ham o'tiring. Likkillab ko'rishingizga qanday sindamaydi nishka. O'zi bechara uzani katta qilamiz deb qancha ana qaladan o'tgan ustib bellardan o'tib. Nima? Juma nima qilsin? Kimga qo'lingni ko'tarasan? Manjalaqi. Nimaga siz eringiz bilan ajrashdi deb gap so'zlar chiqarishdi, bilmaysizmi? Kun juda ham issiq bo'lishiga qaramasdan biz bugun sizlar uchun bostirib keldik. Lekin kimnikiga ekanligini video davomida har galgidek ko'rasizlar, chunki biz hech qachon aytmaymiz. Juda ham charchab ketdim. Oyoqlarimda baland poshma. Kun issiq yondiribdi. Bunaqa payt faqat bassenga tushish kerak. Hozir ish ochiq ekan. O'zbegimni xonadoni doim ochiq bo'ladi deshganidek, biz to'g'ri kirib borishga harakat qilamiz. Eshigingiz yopiq ekan. To'g'ri. Mehmonlar shuna qiladimi? Qo'rqib ketdimmi? Men yetdim, bu intervyu bermayman. Obro'ysiz salom bermaydimi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yuragim chiqaravordiz. Men hozir sizni maqtab kiyotdim, bilasizmi? O'zbegimni uylar eshigi ochib turadi. Shuncha kirib borish kerak desam, siz taqillatdingiz. Etlarim jimirlak. Assalomu alaykum. Men telefonda etdim sizga. Yo, intervyu bermayman de. Yo, biz intervyuga olgan ekanman, biz sizni ko'rgan keldik. Kirsak bo'ladimi? Keladimi ko'rishga? Hozir anaqa. Non pop kiyoring, kitob-kitob yana nima olib kelsa? Glos. Hozir glos qimmati. Gilos bor ekan, go'sht bosh olib kelsanglar bo'ladi. Qirg'izasmi shunda? Yo'q. Qirg'izmisizmi? Aytdim-ku telefon qilganingizni. Basbulloh aka, siz gaplashdim dedingiz-ku. Yo, nima qilasiz? Aldadinglarmi sizlar meni? O'zbek eshigi ochib turadi, lekin jiringlatishga bitta zvonok bor. A, bormi? Uzr, mana boshqatdan qilamiz. Kirib turing boshqatdan. Mana, assalomu alaykum. Kirsak bo'ladi, endi siz aytdingiz, mana biz qildik. Kirsak bo'ladi endi? Mayli, bir peyla choy ichib keting, degan savollaringiz. Choy emas, suv ichiramiz, choy ichmaymiz. A, bezga suv esa bo'ldi. Biz charchab ketdik-da, to'g'risi. Shunchalar ham bo'ladi, ular qo'rqitadi, shunaqa-da, ha? Keling, bugun buni aytamiz. Yaxshi keldingizmi? Choychamadingizmi? Dishardi. Kel bo'ladi. Bu rostdan pochiz uyimas, siz uyizmi? Opam uylar. Opachiz, radnoy opachiz, ha? Chunki men yetkizdim, uyimda nimadir bo'yapti dedingizmi? Nimaga uylamasiz hozir? Yo'q, erim Rossiyaga uchib ketganlar. Nega? Ishlagan. Menga Rossiyaga kelib o'tgan. A, yo'q, mengacha. Uyingizda bormi Rossiyaga chiqqanlar? Bittami? Ha, bo'lish kerak menimcha. Bormi? Ha, bo'lish kerak, opam nazorat qilish kerak. Ha, hali bilmaysiz deb. Chiqing tepaga. Ko'raylik-chi, opangiz uylarmi rostdan? Aldamayapsizmi? Yo'q, bu xalatingizlarmi? Bundan bitib ketadigan. Ha, naptiklar ham bormi? Mən bir tənə qəbər ekan. Bildi, bildi. Yəni bolada mori? Hə, bolada yəs. Yuyulğanmı? Hə, yuyuldu. Toçdaymı? Toçdaymı? Qarın qornum var qalsa ekan. Yox, yox. Mən ora yeməgənməndə bu il birinci mərtə kameram sam yadam. Yeb görsəm. Hə. Su verin. Mhm. Su qırmaz. Uridan ki. Uridan ki mənə su çırıb mən kasal qımoqçu. Bir atalas ketdi. Mən deyəcəyəm ki, qalanlar rəhmat deydi mənə. İnterviyuğa məndən keyin barmoqçu bolardı. Kameramı? Hə. Rostan. Ha. Spoiler qilib turamiz, ko'ra. Bo'tnima? Oshxona. Oshxonami? Assalomu alaykum.
Yaxşımsız, tumsuz. Qaçıyam, iş qolmadı. O xoraga. Kirsa bilmədim. Nə ola? Çıxıb getmə. Film kim çatırmadı? Ben çatırmadım, uzlar gittiler. Bu da ne makana? Bu aşkana bu, aşkana. Yaş kız. Ubur ki katılabı. Yedi trabot ayı. Stadis, apam sağır şuna zaharan. Apa sengelle bırakılık aslında gül kual kaldı gülü. Yakşile. Mal rahmet çünçel uğri bir dili. Hatta Musa hafif sambalad uğri da negra. Beri. Aşkana. Sambal, ana da kol gitesal. Aşkana? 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 Yok. Bel. Hadi köç. Oylap görün. Ha. Abimda təşəssüs bolar. Ha, qolum yuyasan bilədən məşdi? Bu nə oza? Amma. Oy. İxtiyar bölün. İxtiyar bölün. İşqara bilər. Kəngi bekat hazır qana. Mən hər gələndə bronu yuyasam saçım turulur olmam, biləsən? Vizyonlarım çox qalmadı. Saçım turulur, turulur qalışım kər. Çıxdı kəndə. Bu da hojat xonalar. Hamyon tutilurar ekan. Zo'r narsa qilib qo'yibsizlar. Anti ham ko'rgandek bo'ldim shunaqa dorani. Opam hamma joyga yopishtirgan. Mana desiz, hopes. Zo'r ekanlar. Bu archalar kim archasi? Archamni opamiki ikkita. O'p. Biz o'tirmaymiz, chiqarib ko'rishimiz kerak. Mayli, ozgina yeb ko'rishimiz mumkin. Gilos ham yeganman lekin bu yil. Mayli, va yeb ko'rdik. Kendim de oturmamışsınız. Kendim de oturmamışsınız. Hmm, yapın ne? Uzlar tut verdiler çünkü. Suda oturasın mı? Hayır, yok. Suda hem ekmanı kızardım şuna kadar. Okat pokat yok mu? Okat kimisiz mi siz? Tövbe. Okat yapışırız. Bu, şimdi bu taraf siz uyuyuz değil, doğru mu? Bitti eşyaz hazır. Evet. Bekak git kızız, bekak gelin. Bu unda tanıştırmış mı? Kim ayak kimlere? Kim menerselere? Bu ne mele o zaman bile? Bu yani ne kadar tanışkardınız dostlar var? Sütçe bir gün apayamız dedi. Kim koyarsın lebeka? Bu polis olsam zor polis olsun gene. O iş kılasın polis olsun? Yok o iş kıla. O iş kıla diye polis olsun mu? Yok o iş. Zor gene? Ne iş bul? Mat bu sekere? Kermi. Kermi? Artık o bakar ne kermi? Bu kımmat kımmat nasıl tebiyemiz? Ma dorilar bilan shug'ullanmasmisiz? Opam ishlaydi, vizyonda. Mana bichaman lekin. Zo'rmas. Ha, yaxshi. Vitamin. Mutlaq reklama olib ketdi endi. Opam ishlaydi. Opa ishlaydi. Bitta. Bu kim xonasi? Bu mana shu zalni o'zida qovursang yaxshi bo'ladi. Ha, zalni o'zida qovuramiz. Siz chasi ketasizmi? Opishga o'tdilar. Opalar kim o'tdi qara? Qara deb qo'yibdi, qo'rqitdim. Kamera ishlayapti, qara ko'rsak-ko'rsa opalar. Kirib kelishlarini ko'rmadinglar desizlar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, tumsiz? Charchamayapsizmi? Biz hayd bormaymizmi, bodam? Biz uje kirib bo'ldik. Suv xonaga, mazza ekan xonangizda. Hayd bormoqchiman. Iltimos, meni uyimni ko'rmanglar faqat. Sizni xonangizdan chiqdik-ku. Bu yerda sizni nima prokatga berganman? Prokatga bergansiz, lekin bab yashab turibdi-ku. O'zi ko'chadan beri kelmasa. Endi syomkalar yuradi-da, to'g'rimi? Syomkalar yursangiz. Siz syomkalardan ortmaysiz. Tirikchili, endi oilam boqish kerak. Bechara hammamiz mashina ting. Opisda nima qilar? Yo, yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'raman. Necha xillar chiqotdi? O'zi shunaqa qilaydi. Jahldormi? Siz nima qilmas ekansiz? Endi minuski plusda. Mm, to'g'ri. Zahm chiqadi. Bu nima xona? Endi bu mana xona. Yotadigan joy. A, bu spandayman. Lekin shunaqa videolaringizni ko'rishibdi, er-xotin sizlar er-xotin videolar qilasizlar-ku, vayslar qilasizlar, to'g'rimi? Hamma narsani ko'rsatar ekansiz. Bitta spanniy qolgan ekan, ko'rsatilmagan. Shuning uchun majbur kiramiz spanniyga. Endi erim bilan spanniyimiz alohida, bu erimni kelmasu. Xo'p, babiz, erizki bo'lmasa kimdirniki-ku, babir. Endi sizniki demoqchi edim-da. Sizniki deb, bitta rasman. Shartmas edi ko'rsatish. Kosmetikalaringiz muncha kam? Har kuni kosmetika reklama qilib o'tirasiz-da. Men endi berorasmi deyman hamma narsani? Aytib bo'yamaysizmi? Yo'q, kamdan kam. Ko'chaga ko'p ko'rgan bo'lsa, bez makiyaj chiqaman ko'chaga. Nega? Yoqtirmayman makiyaj ko'p. Xuddi butan originalmi? Yo'q. Original emas ekan, sezdim. Men chunki original bor-da. Nega original emas, ishlatasizmi? Podelka qilib qo'ydim reklamaga. Yo'q, podelka emas. Ha.
Просто олинган менимча. Булма тамоқ сораттим. Тамоқдорсиз-ку бу? Ҳа, тамоқнинг. Озиё ичида менимча. Биламан. Ўча. Жиянларим ҳам кирди. Просто жиянларим ҳоласи кириб ойнинди. 3та жиян бор. А, бу ерда нимада бор? Бу ерда зарядка парадка. Дори-дармонда бор экан-а? Ҳа. Дори кўп ичиб турасизми дейман? Mana terlari ham bor ekan, bu yerda ham bor ekan kosmetiklar. Mana boshqa kosmetikasi ham bor ekan. Bu yerda bitta kosmetiklari bor ekan. Mana bu kremlari bor ekan. Ha? Bitta atirni. Atirlaringiz yo'qmi? Yo'q, atir mashinada turib. Bitta dona atirsiz. Bu nima? Yo'q. Mana bu atir shikli. Erizikimi? Yo'q, bu tugagan. Ha, tugagan. Tugaganini qo'yib qo'ydingiz. Rusof qilganmi? Jello o'ynaydi-ku. Ha, jello o'ynaydi. Atir. Endi xolakasmi o'ynaydi? Yani atlarmıyız, bir oyalarız. Bu saç o kim mi ki? Bu, şu, hamamdan çıkıp, kol yüzüne at. Kol yüzüme at diye, üstteyken saç o mu? Ya, bitti. Kaymayın karınçın, ne saç yüzü? Sarı kavaya aldıyız. İmci o yaptırdım. Bu saç yüzü katır varadı, biraz mı kuydur varadı? Bilmem. Bilmem durup kol yüzüm şu işe. Şimdi ben uzun bir işim ki, halasam koyayım, halamsam. Hop hop. Kipriği ulu vagenizde gibi alabam. 22 kırgen kız. Ha? Mamanı. 32 kırıp kipriği ulu vagen var. Kaçandan geçtiyiz. Özüm her şimdi alanda koyup yürerdiniz mi? Koyup yürerdim ki. Şop dışarıdım. Çünkü karsam. Şu bu mu yaptı değil? Siz yaş çizgi. Yaş çizgi yetken de hop dışarı. Bu dükkanı kar dükkanı mı yendim? Yok. Hatta ben figuram sizdeki de bana. Sizdeki de ki. 22 yaşı başladım. 32 de bir çıkım bir miydi bana? Ben sizi kara demeyem değil mi? Siz yaş çizgi yetken de siz yoshli qilib qarida vasiz xolos. Men pulim bor. Ko'ramiz, ko'ramiz. Nima qilaman? Nima qilasiz ko'ring. Mammas kamera ko'radi. Tikilib urar ekan-da. Yomon naglik qiz ekan. Intervyuni ko'radigan bo'lsanglar, hamma yon tikilib tushavar ekan. Ani men buni qizim yechib turing, men yechib men taqib oling. Nima edi? Men bir nima dedim. Zirigiz chiroyli ekan-a? Rahmat. Nech pulga oldingiz? Menga emas, kamera ko'rsating, kamera. Kamera Istanbuldan bo'lganman, bilmayman. Istanbuldan, a yaqinda chet elga borib keldingiz, oyingiz bilan-a? Oyingiz, siz farzandingiz. Tekinga borib keldingizmi? Nega? Reklamaga borib keldim. Nimalarni tekinga qilib berishdi reklamaga? Hamma narsani, undan oldin Dubayga borganimmi? O'zim onamni olib boraman deganimmi? Keyin sirasi o'zlari chiqishdimi, siz iltimos qildingizmi? Yo'q, yo'q, o'zlari chiqishdi. Nega sizga chiqishdi, menga chiqishmadi? Men tushunmadim. Bilmadim endi. Nimaga evini sizga? Endi bilmadim, hozirgi. Xo'p, unda turing, kamera qarab turing. Kontentni yaxshi qotgan blogerlardan. Nima degani u kontent? Kontent degani shu vaynerlar, qizlardan kam. Lekin siz vayner qilmayapsiz-ku, siz faqat rasm qo'yasiz, men ko'rdim. Yo, ulaganmi? Yo'q, reklamaga. O'zi meni postim undan qilmadim. Men misol uchun 2.5 3 milli turg'i yuborishgan bo'lsa, mendan 5 tup post so'rashgan. Bitta rasmim polnosti qolish 8 dollar meniki. Yo'g'i, oshiq qimmat ekansiz-ku. Qimmat ekan postim, qimmat ekan. Bizga ham gaplashib bering. Biz 6 ta post qilib beramiz. Bizani ham chet elga yuboringlar. Men 2 ta pacham bilan, men 3 chalam. Siz ham 3 ta odam borib keldingiz-ku, to'g'rimi? Chunki chaqaloqqa ham bilet olish kerak ekan-a, shunaqa ekan. 20% shunaqa, unaqa qimmat emas. Men faras qilib, men chaqaloqman-da, opalarim bo'ladi. 20% menga to'lib olsdi. Gaplashib beringmi, to'g'ri? Men gaplashmayman, o'zligicha. Gaplashmasangiz, to'g'ri chaqib sana. O'yiz majbur qildiz. Gaplashib bersangiz, gaplashib bersangiz, men ochib bermayman. Kech qorar ekan. A, bo'ldi, maqtonda kimingiz ko'ramiz. Bu yoqqa keling, kamera ko'rsin. Kimlaringizni ko'ringlar? Nima qilasiz? Kimlarimni ko'rasiz? O'zi chiroyli qizsiz. O'zi chiroyli qizsiz. Men paketlaringiz ham chiroyliligini ko'rsatib beraydi olmay. Kimlar? Voy, men buni qarang, mana kiyimimga o'xshar ekan. Mana shu kiyimni ham olib ketsam bo'lar ekan, qarang. Men ustimga mos ekan, qarang. Nima? A, jenskimi? Men buni kostyum deb o'ylabman. Qaysi birsiziki? Qani, xoq ko'ningizni ko'raylik. Voy, siz ham uzun kiyasizmi? Kelin paytimda kiygan ekan. Ha, kelin paytida kiygancha. Endi mana ancha kaltak kiymayman. Sizni savollaringiz keldi. Rosa ochiq sochi kiyinadi, kaltak kiyadi deyishgandi. Qaynonasi indamasmikan deyishibdi. Erim yoqadi. Ha, erizga yoqadi. O'zimga qarab yurishim yoqadi. Shuncha yosh qizlarda yurasiz-da. Modis. Bu narsa nima? Ko'ynaydi, nimchalarizmi? Bucha, bu sizniki bo'lsa kerak, kelinlik. Kurtkalaringiz zo'r ekan-a, qimmatmi? Ha. Zara mı? Ha. Bari. Padilka mı? Yok, Xitoy. Xitoy mı? Hadi Xitoy. Fabrikni Xitoy. Mamın sen çural iken. Kaçak kuz gibi kurt kalışım gereydi. Kaçak kuz gibi attı. Yazda kuzda gamını iyiydi ya. Şöyle değil mi? Şimdi sok gidelim. Puto hazırlaştım. Bir adı ne mi? Bir adı Brustin'le iken. Mali Brustin'le. Koş. İç kimler sıkattı? Hazır bu kadar kızlar.
hiç kimler sıkattı? Yok, bed var mı? Bed? Bed? Ha, bana kodlarsın bedimi. Şarak hadi çürükken mi bu kimdi? Yok. Получа сас вирус висне. Ма рустарда түшүнбү мал бетүрчү. Мен аны билбейм, аз комменти ашадым. Гапырым билмесең комменти ашадым. Ашады. Шулак 22 кирдим, не? 23 ке кирам. 23 кирасың. Бахарда кийин. Качан эрге тегенсиз 3-чи жыл? 2019. Расы жаш деген экенсиз. Сыйып койгонмун. Сыйып коямыз. Кийинчи? Кийин биз азыр жүрөбүз. Ма сыйып калдым, эрге тегиси кеткенсиз? Ha? O'zingiz men sevib qoldim deyapsiz. Qanaqa erga tegansizlarmi? Soch borgan bilan yoki nimadir bo'lganmi? Ko'rishganmisizlar? To'yda yaxshi ko'rib qolganlar. Keyin qaysi to'yda? O'rtoqlarning to'ylari bo'lgan, men shul aytganman o'tdi. Siz xot to'yga ham chiqyapsizmi? Men to'yga chiqish yoqtirmasdim. Endi sharoitdan kelib chiqib chiqardim, oyog'im og'riydi. Ha, oyog'ingiz og'rganicha chiqmayapsiz hozir. Yo'q, hozir просто to'y yoqtirmayman. Nega yoqtirmaysiz? Yo, 3 soat duramanmi? Ha? 3 soat duramanmi? A, mana chiqqansiz-ku o'sha paytda. Majburiyatdan chiqqanman, pul kerak bo'lgandan chiqqanman. A, hozir pul kerak emas-a? Yo, pul kerak emas. Hozir pul to'yib ketgancha sizga, ha? Yo, kurtaman. Hozir pul toparkansiz. Erizdan ham ko'p pul toparkansiz. Yo, erim mendan ko'p pul topadi. Eriz qachon keladi? Erim kelmaylar, men boraman 2-3 oydan keyin oldilar ekan. Dam olgan, dam olib kelasiz? Yo. Ko'chib ketsangiz bo'lmaydimi Eriz oldiga? Samarqandchada edi. Maqt. Mana Rossiyani Samarqandni, tipa Toshkent Samarqand bor. Yoqmaydimi? Razvitiy yo'q deyo de. Moskva emas. Ha, yaxshi. Kechasi televizor ko'rib mazax o'tirar ekansiz-da. Yaxshi. O'z bilim turibdi, bir oy o'g'lingiz qani aytgancha? Qizim. Qizim. Yankada, oyimda. Yankada? Ha, yanka man bor. O'z qaramaysizmi? O'g'il qizingizga to'yiz. O'g'lingizga. Hozir men kelgandim. Ha. Narsalarimni olib ketgani, yana ketishim kerak edi, shu yerda kelib qoldingiz. A, ertalab chiqib ketaman-ku, kech payt kelaman, oyjon qariyorlar. O'z bo'yanganmiz hozir? Makiyaj salonni qidirdingizmi? Kecha yerasapam bo'yattirib qo'ygan. Kecha makiyaj nima yuribsizmi? Do'stam. Qimmat makiyaj turadi 2 kun ham. Yuzingizni qolamizmi? Yo, ko'zimni o'chirmayman-ku, lekin tonalni to'liq o'chiratam, chunki zarari bor-da yuzga. O'shada. Faqat mana bu ko'zni o'zi cherta. Chen. Hozir kipriklaringiz bor, o'zingiz ham bo'yamasangiz bo'ladi-ku, yosh qissiz-ku. Balo bormi? Salonga borib. Kecha ochilish bo'lganda, bilaman. Ha, raspose bordingiz-a, ko'rdim. Pulga bo'yantirdingizmi siz o'tekingami? Voy, irishpanmi? Opachammi o'tekingni bendib qo'yib. Ha, opachizmi? Hamma opachiz singillaringiz ekan. Men kim qarindosh uru. Mancha, men jiyaningizmanmi? Yo'q, siz men hech kim emassiz. A, yo'q, hech kim emasmanmi? Mana hisobimda ovqat-poqat qo'ying, stolga ovqatlaring deb, siz. Savollarga javob beribman deb. Bo'ldi, gross bilan qutulib olasizmi shunda? Suv bu yo'qmi? Bola fanta nima ichas? Suv. Suvmi? Bezgas. Sizlar nima ichasizlar? Sizlar nima ichasizlar? Bo'pti, titkilamay turing. Hop, hop, hop. Titkilab turaman. Hop, mana shu smirni turib turaman. Siz borib ana qilib keling. Suv ulab kelay menga. Bu svet o'chirib qo'yadi. Svet ekonom qilish kerak. Har holda birovni keldi. Opa chezuye. Bu ekonom qilmaysizmi? Opamniki, opamniki deyish bo'ladi. Dirski qilaman. Anoqman. Mehmon ham shunaqa qilasanmi? Oshna savollarni beraman. Endi bitta bo'l 800 bo'lgan aytaman. Gapirma. 800 dedim, 600 dedim. 600. Bo'ldi, uchib turinglar. Ha, yo'q olaylik narsalarni. Yo'qlar. Tukun ko'rmasin o'tirdi. Ha, sizlar protsessni beradi. Maqbali? Bir bakalada protsessni. Shu qorni og'arsin deyapti-da. O'rini berib, endi suv bermoqchiman. Opachasi ham baqirib ketdi. Qo'rqib ketdim. Vannasi bormi suv bo'ldi? Bo'lib. Mana tush qopida nima bor ekan? Ochib ko'rmadim nima borligi. Kosmetikalar bor ekan, qolib ketsammikan. Hamma kosmetikadan chiqib ketib ketibdi. A, bet korpuchlar bor ekan, mana. Kyot, kyot, kyot. Nimani tiklab olsin yana? Yugurib qochib kirib ketishingizni ko'rdim. Shartnoma. Plastik salfetka yo'qmi? Qarab o'tdim. Plastik salfetka yo'qmidi? Shunaqa turib o'tdim. Вообще sizlar lekin bor-ku. Plastik salfetka yo'qmidi? Agar men bitta yomon gapirsam, yurib o'yirib olasizlar. Plastik salfetka yo'qmi? Hoppa. Yo'qlar. Yo'q. Bilan nima bo'ldi? Mana shu chochib bor. Yo'q, bilan yaxshi bo'lardi, qo'lim artardim.
Mayli. Şeyde var abi. Ha? Maşın ben neyim var? Mayli maşta. Otur avrilik. O biz haydamaslarını tiz intürün korşumuz günü haydarıp gittim ağzı tuşlu bitti. Pahmanla açık ortası şiddetli mi var? Yok, blajını kıtırdın topamadım. Pahmanlar mı? Hmm. Bize tahman bekitip koyamıza değil şunun çoğumda. Siz gelin kuy beri. Ben de kuy berim yaptı uzun kuy berim. Kul iç orası ile. Bolle kul iç hadi. Kul iç hadi bolle. Hadi sen ya. Hadi sen. Uzun kızdan. Keçe las fesel ilgen boyu bir görünüyor. Ne mavukat ediliyor hadi? Avukatdan azam, pirozni. Ha, pirozni chalamiz. Last posta ketgancha mana siz borib keldingiz kechada. Nechi pul oldingiz? Ma, kak Yulduz opa, Yulduz opa. Mana go'sh chaqirdilar. Hop, siz bab reklama qilib berasiz-ku. Mani qimmat reklamachiman deyapsiz. Istoriya qo'ymadingizmi? Yo, istoriya qo'ydim, kak. Opam sifatida. Endi qanaqa nima deydi? G'irt bergan inson bo'lsa, menga reklama sifatida qilib berdisi, men pul olaman. Yaqin insonimga bo'lmoqqa pul so'ramayman, unaqa tekinga borib keldiz hozir. Tekinga borib keldim. A, bo'ldi, men aspo sotsam tekin kelib ketar ekan. To'liq familiya ismingiz nima? Kambarova Xonzoda. Xonzoda? Keyin siz qanday qilib olgansiz? Ha, o'sha erim bilan Xabarovskga borganimizda Kaktiv zavodisi Xonzoda deganmanda. A, Xonda. Bir bola klubda yashaganda, keyin. Ha, keyin Xanna degansiz. Keyin Xanna Kaktiv zavodida Xanna, keyin Nikini ham Xonzoda desam topisha olmaganda. Ha, qiyin-a. Lutch Xanna qilib qo'yganman, shu bilan Xanna bo'lib ketdi. Chunki Rossiyaga ishlovchi bor, bilasizmi, Xanna? O'sha chiqib kelarlar, ko'pincha Rossiyadan manatmi chiqib turishadi. O'rtoq. Lizerda Xanna ishlaydi. Kulamanki. To'g'ri-ku? Endi bu ichvalinsam, hozir sizga kerak bo'ladi suvlar. Faqras. Lekin ompesdan qo'rqib ketdim, borib tezroq ketishimiz kerak. O'zi qorong'ib ketdi. Shunaqa savol kelibdi-da. Faqat xafa bo'lmaysiz, hop savollarimga. Mikrofonimda qo'yamiz yaqinroq. Napkirlaringiz olamiz. Balan-balan, shaxtam-shaxtam gapirasiz, yig'lamasdan. Hop, meni urmasdan, so'kmasdan. Keyingi savol bo'tamiz. Eringiz sizni aldab uylangan ekan, alohida yashaymiz deb, to'g'rimi? Alohida yashaysizmi siz? Sizni Alloh yomonganlar aytdi. Shunaqa nimaga aldagan ekanmi? Yo, nimaga aldinglar? Aldiganmi? Hozir chiqmoqchimiz, mana. Endi lekin uylanayotgan ekan ekan-da, alohida yashaymiz ekan ekan. Yo, yo, yo. Ozgina turamiz, keyin chiqib ketamiz. A, Moskvadan pul ishlab topib kelganlardan keyin, to'g'rimi? Ну, сразу endi 2 yil bo'ldi, men endi aytdim, namuncha to'ydan keyin ozgina turamiz dedingiz, men uni aqlim desam. Shu, nima qildingiz desam, nima gapirdingizmi aytgan? Qara gapirdingiz. Yo'q. Nima naqa aldagansan desam, prosta anu avval uchun sizda karantin bo'ldi-ku. Karantin ko'pchiliklarga og'ir keldi-da. To'g'ri. Keyin ishlari bo'lmay qoldi, shu bilan polni makihat bo'ldim, menga rasxod ketdi, bolamizga rasxod ketdi. To'g'ri. Shu bilan chiqmadi. Rasxod ketdi. Men Koenigs motorni yo'g'amsiz, men ko'tarilib qolganman hozir. Ko'tarilib qolgan. Undoq qarab yurmaydimi? Kelin boshchiga kamera ishlayapti har holda. Soch pochlarini nokulatib, pulatga qo'yamisiz, men yo'g'amsiz, qarang. Qanday bo'lsam shunday ko'rilib. A, chiroyli bo'lmaysiz? O'sha ham chiroylisiz, bilaman. Yo, naqa kimdir uchun nimadirlar qilib yemayman aka. Eris uchun. Men shunday yaxshi ko'raman, biz makiyaj. Ha. Yaxshi. Keng savolga o'tamiz. Eriz bilan ajrashib ketishingizga sal qolgan ekan. Ha? Nimaga? Shu. Nimaga? 2 yil endi bo'ldi, qana qilib bitpas tushib qoldingiz? Tu-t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 u-
uydagilar bilan. Bizani uydagilar ka ochuvchasi aytma, o'zbeklar yoqtirmaydi-ku, aktrisa, bloger, uyini olma, etini olma, o'shandan ham bo'ldi. Bunaqa videolar qilmay, iloji bo'lsa video qilmay, oddiy rasmga qo'ying, kalta kiymay, ochuv kiymay. Endi kalta ochuv kiyishimiz endi mumkin emas, uni so'ramda endi hayot turmadi kelamiz. Olganimcha yashab. Mana bizma turlab qo'y. Mana ko'ningizni anaqasi chiqib qopti, sinoq. Ko'yning o'zini osadigani bor-ku, neta o'ylamanglar. Ko'rayotgan YouTube yoshlatdim, nimadir ko'rinib qopti, nimadir emas u. Unda sinoq yozib qo'yilgani bor-da endi. Tretski kiyimlarni anaqa birkasi bo'ladi. Birkasi mana bu birchka. Mana bu tretskida mana bo'lsa bo'ladi. Mana birchkalari bu birchka. Yo'q, rostdan original tretski bo'lsa mana shunaqasi bo'ladi. Ha, yo'q. Necha pul bu ko'yni? Qayerdan olding? Turkiyadanmi? 30-35 dollar. Turkiyadan piyamsiz? Qachon boradi Turkiyaga? Turkiyada qishda borganman. Hozir buni zakaz qilganman birinchi. Aylanincha. Tigini beraman sizga.
Күрөзүп көрөйлек, нече күн эч экендик. Чүнкү көп актер сырабыз, аркасына реклама кылышат, те. Сиз эмне кышак реклама кылмыйсыз? Аркам бар, лекин эмне кыламан реклама? Энди хозир мода көрөм. Хороший товар реклама не нуждается. А ёк. Бирөөлөр жакшы болсо экен. Мари кеги сорго тапсын. Эмне кылам? Ирим бар. Шу. О, сагырлы бердим. Кеги савал. Йыгылышка мажбур болган күнүңүз болганбы? Мен кайт мамыш керек эмес байтта. Я. Көп болады. Жүтө ям чарчап кетеди адам. Мен мисал үчүн hamma narsani o'zingiz qilasiz-ku. Mana yaqin orada ham bo'ldi, jonimni deb ketdi. Hamma narsani o'zimga tilab olaman-da, misol uchun mashinani o'zim olganman, magazinni polna arenda, remont, u dokument, pakment, narsalarni, u yantab dokument, pullarni to'tqizib qo'yishgan kassa apparatiga 3,5 million-da, 3,5 million kam pul emas, to'g'ri. U keyin u meni rus qildim, keyin mashinaga o'tirib, oxirgi yig'laganim o'sha bo'ldi. Nimaga men qilishim kerak hammasini? Diyalar. Bizga telefon qo'yarmaysizmi? Nimaga men deb. O'zi shunday bechora erim. Faqat erimdan alamim bo'ldim. Yo'q, boshqa alam oladigan. Erim necha yosh? 27 ga to'ladi. Erzam o'sha ekan. Men sizdan 5 yot ko'pdilar. Sog'inib turasizmi erisi? Har kuni gapirishamiz. Imodan. Imo WhatsApp. Siz qizg'onmaysizmi? Moskvada balki boshqa qizlar bilan gaplashib turgandir eringiz. Qizg'onaman, lekin erim annabibli. Qattan bilasiz. Hozir bab ko'p ketayotgan bo'ladi. O'ratib ko'rganman, hech kim o'ramagan. Qatta? O'ratib ko'rganman, o'ralmaganlar. Ha, tekshirib ko'rganmisiz eringiz? Men oxirida yig'lagan kunim aytaymi? Mana shu turib intro olgan kunim yig'lagan kunim bo'ladi. Mundan mehmonga o'tirdim, bir yarim soatdan beri turibman. Siqilib ketdim. O'tirsam maylimi? 600 minglar mish qilibsiz. Qanaqa meni o'tirding deb? O'tiring. Hayda o'rnatirlar shu meni. O'shada. O'tirib, noy turuqiga kelgandim mana, to'g'ri siz bilan. Endi yig'lab o'tiring. Zo'r unaqa milliarder emasmizmi? Nivallarimizni. Yo, mayli, hatto biz tutchiga bo'lsam o'tiring. O, maqtan otingiz, millionerman. Rosa katta pul olaman deb. Endi har doim ham bu reklama og'irmaysiz-ku? Har doim og'irmaysizmi? Mana mazza qilib chet elga dam olib keldingiz. Chetelda dam olib keldim. Bu yoqda rasxodlarimni o'zim qildim. Ha, o'z qildingizmi? Necha pul rasxod qildingiz? Shuni so'radim, necha pul rasxod qildingiz deb. Bizda 7-8 cha rasxod qildim. Qildingizmi? Voy. Biroz nima, anu magazinga chiqib narsa sotib olasiz yoki bu narsa olgingiz kelib qoladi yoki. Ovqatlarchi. Ovqatlari degan, gostinisaning ichidagi hamma narsa degan, a tak gostinisadan bu yoqda bo'l. Mana misol uchun turlarga to'ladim 300 400 dollarlar. Anu piramidalarga borish uchun gostinisa bilan bilet tekin ekan-da. Mayli, Hanna deb ham to'g'rimi? Qarang, ismingizga mana Hanna. Hanna. Kim to'layapti gostinisa bilan bilet? To'g'ri. Bizga ham to'g'risi bilan kelib boramiz. Navbatdagi savol bo'tamiz. Qaysi seriallarda o'ynagansiz? Mani mashhur qilgan serial prem pick-up chiqqan fitna, undan oldingi o'sha mundoq ko'tarilishimga yordam bergan Sodat. Zarina Nizomiddinova Sodat. Pulaganmisiz? Da. Fitna davomiganman. Sizga reklama bo'lganda chunki, to'g'rimi? Yo'q, reklama emas, biroq sizga reklama bo'lganda. Shunday o'yna bergan deyshgan. Endi endi yaqinda ko'tarilayotgan odam bo'lganim uchun mayli deganman. Endi ko'tarilish uchun ko'p joylarda tekin o'ynaganman-da. Pastda tekin. O'shaning uchun pastdan to'yga chiqardim. Men sizga qidirganmisiz? Yo'q, yo'q, mana shu ko'ring. A mam yog'imga bilmayman-ku, qattan bilaman. Yo, gel, mam bitta qattiq bo'ladi. Prem o'sha siz qattiq bo'ladi. Mam bitimga qidirganman, jirjiga ishi. Yo, jirjiga ish mana qidirganman. Mam tiz ingichka ekan-da, shu mam ingichka ekan-da, gel quyilib, bundoq qilishadi-da. Yo, mam yog'imni o'sha jirjiga ishi olganim uchun bundoq kirgan. Ha, kirganmi? Mana kirmagan-da, sizniki zo'r ekan-da. Men ko'p oldim uni. Qani bundoq qil. Ha, yaxshi. Mana kichik. Skina fan. Просто yaxshi deb qo'ying. Halanda bo'lsa ham. Yaxshi. Tezroq yerga ketding, hech kimdan intervyu. Nega yerga ketsam, nabor yerga ketsam. Nabor yerga ketsiz, ertalab ko'cha supurib, tualet hammam tozalab. Yo, men nima uburtsam. O'tirasiz. Erim uburt solaman degan. Ha, yo'q. Ha. To'ydan oldin hamma hop. Aldi oladi. Ha. Javob so'zim olaman. Ha, yetgancha. Ko'p pul topadi. Hoppa, intervyuda yaxshi topadi. Naqdimi o'zingni bostirib ko'rishmasin, qancha puling bor deb qo'rqaman. Hozir O'zbekistonda YouTube'ga pul to'lanmayapti. Uchincha ko'p bo'lmayapti. O'shaning uchun intervyu olib yotib turib. Ko'p aytishimiz kerak-da. To'g'ri, rostiga o'xshab ketdi, qo'rqib ketdi opalaridan. Navbatdagi savolga o'tamiz.
Gidish magazin reklama nega ko'p qovrasiz? O'rtog'im pul to'laydi, oylik to'laydi menga. Necha pul? Nemisiz var. Mana kim salbatamiz. Sotvali. Navbatdagi savol. Faras qiling. Eng yomon ko'rgan insoningiz bilan bitta xonada qamalib qoldingiz. Nima qilardingiz? Teparmiz, masalan, men bilan. Mana men ko'rasmi o'zi? Qanaq qamalib qoldim bir kunga? Bilmam, yoshmagan bir kunga, bir soatgami, 2 soatgami. Shunaqa savol kelganda, qamalib qolsa nima qilardingiz? Etishmagan. Faras qiling, mana 1 soatga qamalib qoldingiz, tam liftda. Gaplashmay turib. 1 soat gaplashmay turasizmi? Ish gaplashmay. Nabort yaxshi bo'lish kerak-ku, yomon ko'rganingiz bo'lsa ham. May yomon ko'rdim. Teparmiz. Mam stif forgan bo'lardingiz siz. Tepayib deb o'ldirib tashlarmi deysiz? Yo'q, men gapirmayman. Men mana shunaqa bu kim bilan urushib qolsam, yomon ko'rsam, mana shu gapirmayman. Siz rakmisiz? Yo'q. Garatskop is rakmi? Ryba. Ryba mi? Lekin hech rybaga o'xshamayapsiz. Rybala. Chayonga o'xshayapsiz. Rybala eng yaxshi garatskopda. Eng muloyim endi. Hayot endi shunaqa qilib qo'yadi. Hayot, hayotda aytmirkansiz siz ham? O'zi ham bilib o'zingizda. Nima emanda? Yaxshiga yaxshi, yomonga yomon, yaxshi qiz. Mani gapimni qaytarmang. Navbatdagi savol. Endi hal etdim-ku, qayningiz ochiq sochi kiyib yurishgimini. Bu yerda sizning qanaqa ham bor, qo'shimchasi ham bor. Likkillab yurishingizga qayningiz indamaydi deshdi. Endi menga nima qaramay bu savol kelgan. Urishadilar, to'g'rimi? Endi gapirarlar. Turnolarsan gapirarlar? Ha, gapirarlar. Nima deydilar? Shunda qizim shu tirnog'ingni olib tashadinglar, sizlinglar ham tansirilam. Yo, sizlinglar, qaynana. Sizlinglar? Bir xil tansiriddi qaynana. Yo, chirishchur yaqin bo'lsa, tansirid biz. Siz yaqin emaslar? Yaqinmiz, lekin o'sha unchalik ona boladek emas. Men qak qizlardagi anaqa qilaman desam, babi qaynanam yaxshi ko'raman. Nu, mana bunaqa narsa bor-da, qaysi kelin ko'proq yaxshi gapirsa o'shanga. Siz yaxshi gapirmaysizmi qaynangizga? Yo, men bir marta ham gap qaytarmaganman. Yo, yaxshi gapirmaysizmi doimo? Yaxshi gapiraman. Voy, men hech qaysi kelinlik qilmagan narsani qilaman-da, masalan. Misol uchun, yangi kelin bo'lib turgan qancha gapirsam ham men bir og'iz gap qaytarmayman. Siz-a? Bir og'iz. Mana shunaqa tarbiya ber. Endi siz meni pakadeniyamdan sallani qarasiz, siz gapirsam bo'ladi, lekin o'sha 50-60 dan o'shga. Mana men hali pakadeniyam yosh qizman, to'g'ri-to'g'ri gapiray. 50-60 ga o'tgan odamga qaray, gap qaytarasiz. Bir xil gap qaytarmagin deb. O'rgatishgan-a? Yo, bor, unaqa gap qaytaradigan uyimizda bor. Endi hammaga o'xshash shart emas-ku. Opa-singillar ko'tdi ekanlar ekan. Zo'r ekan. Ular ham mana 3 yil bo'ldi endi. 9 yil deganda aloqada chiqishdi. Bo'xo. Ungacha ular ham o'zlari. Shu zaharlaganlar-da. Keyin savolga o'tamiz. Nimaga ko'proq gif? Juda ham ko'p gif qilasiz. Ko'p pul topasizmi gifdan? Men ko'p gif qilmayman. Iminoyni, mana misol uchun 1 yilda 3 marta yo 4 marta qilaman iminoyni. Qolganlarini birovga o'tkazib beraman. Telefon qilishadi. Mashincha garantiya etmayapti, iltimos. O'zingizning nomingizdan qilib bering deyshadi. O'shani o'zimdan. Yaxshi pul topganmisiz? Undan uncha qolmaydi. Undan 400-500 qoladi. Lekin siz qiynalib qolib ketganingiz qoladi. Siz qiyinda gif o'tkazish juda ham bilaman. Yo'q, unda. Navbatdagi savol. Hayotingizda kimni kechiramisiz? Shunaqa yomonlik qilgan inson bormi hayotingizda? To'g'risini ayting faqat. Kimni kechiramayman? Hayot. Yo'q, buncha. Hammani kechirib olganman. Darri yomonlik qilib ketganlarni. Nima qilib ketgan? Yomonlik qilib ketgan. Nima qilib ketgan? Esizda. Misol uchun, tuzli tuziz yeb turib, tuziz yutib. To'g'ri, imina nimadir qilib ketgan bo'lishi mumkin-ku. Çünkü insanlar ko'p hayotimizda. Nima deydi? Ko'p odamdan, ko'p odamdan o'zi yomonlik qovurgandan keyin o'zi obichni hol bo'lib qolar ekan. Lekin yomonlik qilib to'yib-to'yib ketgan joy bo'lmagan, aldab. Lekin endi dilxiralilik bo'lgan, mancha sizda ham bo'ladi, hammaga qorada bo'ldi-da, shuning uchun sizdan so'ramoq shuna bo'lgan. O'zingiz savolingiz bo'lsa kerak. O'zim savolim. Keyin savolga o'tamiz. Bitta intervyuda ko'rgandim. Endi hozir qaynana bilan munosabatim yaxshi deb o'ylaysiz. Lekin qo'lingizdan telefoningiz olib qo'ygan ekan, qaynasi, to'g'rimi? Qaysini? Bilmadim, qaysini, iPhone'ni mi, Samsung'ni olib qo'ygan ekan-da. Qaysini? Olib qo'ydilar degan ekansiz. Munosabatlaringiz shunchalik yomonmi deb savol kelgan-da. Qaysini intervyuda olib qo'ygan? Qaysini intervyuda ekan-da.
shamol bo'lmasa? Yo'q, bir marta yig'latganlar deganman. Internetga kirmayin deganlar. O'shani telefon to'xtatgandirlar? Yo'q, telefon olib qo'yildi. Nima gapman? Hech qaysi internet. Bilmaganmisiz? Yangi kelin bo'lganimda hadi o'sha kim? Hakim. Kim? Hakim. Hakim miydi? Ne yana kadar duraş koyuyorsunuz? Hakim de geliyorsunuz. Hakim mi? Hakim duraş koyuyor musunuz? Ma şikale doğru da okuyor mu? Yok. Telefon kıvarı kan azaz. Telefon kıyı var mı? Kıvar biraz arası. Kıvar. Sen kıvar dedin mi? Ay, beş çirken siz ha? Yaşı, kukki bitirgen ben şey biraz. Yaşılgen. Yaşılgen mi? Kurum tuttum anlayacağım. Fakat Rus dili, o şüphet Rus dili, kendi cismani rasm. Bu tur beş bitirgen koyan ama suç. Biyologiya 25 kildi. Shuna qilib qaydingiz, qo'lingizdan tortolmaganlar, to'g'rimi telefonni? Yo'q, internetga kirmang, bo'ldi. Ya'ni yangi hayotga qadam bosdingiz, ha deb endi hamma narsangizni reklama qilib ana qo'ymang. Deyanlarda xafa bo'lganman. Endi o'zligi olib olishgan. O'sha deb bilishgansiz, to'g'rimi qanaqaligingizni? O'z boshda rozi bo'lmaganlar, o'shaning uchun boshda chiqishmagan, yangi kelin bo'lganmiz. Ha, chiqishmagansiz. Çünkü halime yani fitne de cinnin rolünü oynayıp çıkarmıyor. Haa, halime geldim, doğru. Cinni gelin gelemez, ne kadar. Şuna diyorum. Ayımın dolayan günlerde telefon kılıp, gelin kıymadı geldi. Ha, toyu da aldın bu adıyanlarsa bu? Evet, şu anda ki, bana temiymadı gelmek. Ki, telefonu kıpayım ki, yerim uzları kundur geldi. Başı da gelin bu yanızı, lübuy gelinin biti de yok var dışkıyım. Doğru. Tavuğunu bulamak önce, yakışı bakıp geçişkıyım. Keyingi savolga o'tamiz. Imkon bo'lganda yana shu turmush o'rtog'ingiz erga tegan bo'larmidingiz? Nima deganingiz? Men bilmadim endi. Shuna savol kelibdi. Endi boshqa ta hayot bo'lgandami bilmadim. Boshqa hayot? Endi boshqa hayot bo'lganda, ya'ni mana shunaqa jin bo'lganda yana tegavarmi? Mana shu turmush o'rtog'ingizga. Konechno. Sevib qolib yana tegavarmi? Xuddi shu voqea bo'ladi-da, nima bo'ladi? Endi misol uchun boshqasini tanlagan bo'larmidingiz deyaptilar-da? Men mana erimiz. Bo'lma. Oddiy oiladanlar-ku, bunaqa boylarda ko'p yetishadi. Nima bunaqa bolani tanlagansiz? Yoki nimaga boyiga tegmagansiz? Ha, savol kelgan masalan, siz chiroyli qizsiz, yoshsiz. Nimaga boy va chiqib ketish xolamagansiz? Men savol qildim. Sizli paytimda menda ko'p bo'lgan kavalerlar, tanishlar, pul, lekin ikinci bo'lish xolamaganman. Keyin ikinci, keyin so'ramni bunaqa mani sevib, mana nima, mana qiladigan odam topmaganman. Endi pul boshqa, gul boshqa, mehr boshqa bo'lgan. Demak, mehrlar kuchli ekan-da, yo'qsa? Mana o'sha nima yeysan, nima yeyotdi. Endi qimmat restoranlarda o'tirmasa ham, lekin ko'nglimga qaraydilar. Yaxshi, siz mana aytaman, qimmat joyga bormayman-da ko'rib, qizimizga narsa olamiz. To'g'ri. Navbatdagi savolga o'tamiz. Donik Vines bilan bitta gruppadasizlar, to'g'rimi? Yo'q. Videolar chiqsa ko'rib bolalar bilan. Bir marta anaqaga chiqib berdim. Tashkent City'da show bo'ldi-ku. Ersiz nimadir? Yo'q, taniladilar hammasini. Ersiz rashk qiladimi o'zi boshqa bolalardan? Begini bolalardan da yangi yangi paydo bo'lib qoladi-ku men masalan uchun kak o'rtoq naqa o'g'il bolalardan o'rtoq qildirmaylar потому что eski o'rtoqlarni tanilib mashina o'zi yetadi. Va lishni kerak emas menga deylar. Donini, Feruzi, yana bitta ikkita o'sha o'g'il bola o'rtoqlarim bor. Tanilib. I ham birga o'tirib ovqatlanganmiz ham hammamiz. Ha, ersa bo'lganlar. Da, qolganini dopuska qilmaydilar. Shu yetmaydimi o'zi men o'rtoqlarim deb turarlar. Rus tilini ko'p yaxshi biladigansa. Yo'qsa, danet. Keng savollarga endi xina berishingiz kerak. Normalni savol qo'ymang, beryapti. Mana keng savol o'tamiz. Dushmanga aylangan yaqin do'stingiz bormi? Sizga dushman deb ketgan. Oldingizda yaqin bo'lgan shu odam. Naqa dushmanlik qilib ketmagan hech qaysi. Yo'q, anaqasi. To'g'risini ayting. Yo'q, kak mana birga yurib, mana pulimni olib, unaqalar ko'p bo'lgan, misol uchun. Mana misol uchun do'stingiz puling bo'lsa, do'stingiz, puling bo'lmasa, do'st bo'lmaydi-ku. Unaqa narsa ko'p bo'lganda, o'shaning uchun u joygacha olib bormayman, chunki uje bir marta yaxshigini yegandan keyin hamma o'rtoqlar qilib tanlaydigan bo'ldi.
Doğru. Keyingi savolga o'tamiz. Hayotda juda ham xichoqchaq, pozitivni qilsiz-da, lekin har bitta insonning ichida nimadir bor-da. Armoni bo'lishi mumkin, siqilgan payti bo'lishi mumkin. Uni biz bekitamiz shu narsalarni-da. O'sha paytda kimgadir dardimizni aytkimiz keladi. Sizni dardkashingiz kim? Hech kim. Qanaqa qilib ichingizda yotgan armonlaringizni, yomonlik, negativlarni? Bilmadim, endi misol uchun hammani o'zining dardi bor. Opamga kelib aytsam, ularning ham 3ta bolalari bor, o'ziga yarasha o'zlarini dardlari bor. Endi Xudo aytganki, senga berilgan dard hech kimga berilmaydi. Agar unga berilsa, u yorilib ketgan bo'lardi. Mandagi dardni birov ko'tara olmaydi. Onamga borib aytaman desam, o'zi bechora uzani katta qilamiz deb qancha anaqalardan o'tganlar, stipendiyalardan o'tib, qiynalganlar. Endi ularga dardingizni ayta olmaysiz. Endi adam o'zi adamdan kalta yeb katta bo'lganman. Boradan qodingiz bitta oy bo'lganingiz hayron bo'ldim. Yo'q, onamga ayta olmayman dardim, opamga ayta olmayman, hech kimga. Misol uchun yaqin dugonam bo'lgan, endi yo'q qoyadi edi, yigitdi deb. O'zi ko'p dugonlar yaqin bo'ladi, birga yuradi, keyin уже yigit topmagandan keyin yigit yaxshi-da, keyin yigit bilan urushgandan keyin yana dugona yaxshi. Nasıl qiynalgan ekansiz hayotda? Qiynaldim deyapman, lekin bir xilga o'xshab. Qo'l oyog'im butun. Gapira olmayman, eshita olmayman, hamma ish qila olmayman. Shuni o'zi baxt deyman menga kerak. Navbatdagi savolga o'tamiz. Bitta hovlida 4ta o'sib turgan ekansizlar. 4ta o'simiz, 3ta o'sim. 4ta o'simiz, ha? Lekin bitta o'simiz chiqib ketgan. Dandallashtirasizmi? Men o'zligi urushib turishadi, men lekin bir marta ham chiqib bilan urushmayman. Nimaga? Yoqmaydi urush. Sizga tashlashmoqchi bo'lishgami keladilar? Qo'rsalaringiz. To'rsaydi. Turib olib. Ha, mana kelin chiqyapti-ku televizorlarda, internetlarda. Bunga likkilash mumkin, bizga mumkin emasmi deyishmaydimi? Bunaqa men uchun lubboy oilada bo'ladi. Men bo'lar ekan. Bunaqa narsa bo'lmaydi emas. Endi orqa varotdan anaqadan bo'ladi, lekin o'zingiz ko'rib turmaysizmi? Kosmetik mahsulotlar reklamalaringiz narsa bersiz, naqa deyishmaydi. Men unaqa inson emasman. Patot qo'yamizmi? Paxta qo'yish kerak. Yaxshi gapirganga yaxshi gapiraman. Yomon gapirganga indamayman. Yomon gapirganga yaxshi gapirish kerak. Mana siz menga yomon gapirasiz, men sizga yaxshi gapirib, glossiz deb ketaman. Intrimas hayotda chiqqan misol uchun qaynonam boshida oddiy gapirgan bo'lsa-da, qak yomon gapirmaganlar, oddiy o'sha oddiy muomala qilgan bo'lsa-da, keyin men o'zim yaxshi gapirib, o'zimni unaqa, bunaqa paxta qo'ymaganman, qak onamdagi apreciatsiya qilganim uchun yaxshi ko'rganlar. Iskrinni misol uchun etbetga ovqatlanishga borsam, birga olib chiqib ketardim. Iltimos yuring, bormayman, o'zingizlar borib kelinglar desam ham, keyintirib olib chiqib ketardim. Misol uchun ko'p kelinlar bunaqa qilmaydi. Yaxshi ko'rardim. Tiz anaqa keyin chiqib bolalarni olib mashinaga o'tirib ketaveradi. Men yalinib yuring, uyda nima qilasiz deb. Keyin etbetga ovqatlanishga borsam, erim bilan obязательно sabay o'zimni onamga, keyin qaynonamga ham olamiz. Onamga tushib, keyin qaynonamga ham boramiz. Endi rezoldagi dekabrga ketyapsizmisiz? Yo'q, sentyabrlarga ketamiz. Ungacha sog'inib qolsangiz kerak, siz orada shuncha vaqt bor, qarang. Endi sog'inadi, erimagandan keyin. Qanday sog'inadi? Gaplashib turamiz, yetadi, pakirishdi. Yetadi? Borgandan keyin. Qancha qolasiz? Ekman, qolgan edi, qolib qoldi. Yetdami? 3-4 oy turib, keyin yana qaytib kelaman. Qaytib kelasizmi? Yo'q, qovuring katta. Yo'q, kelamiz. Qovuring. Nima qilaman? Uyingizni chiqolmaysizmi? Faqat. Voy, chiqolmaysiz. Ketib qotganlar deb. Endi babur. Yo'q, kelalar ularham. Qachon? Yo'q, ketib birga kelamiz. Tezroq ko'chaver. Pochizmi? Do'stam. Bilmadim endi. Odam qo'rqmaydi. Keyin pochiz sot deb ko'zimizni haydormasinlar, qo'rqmanmi? Pochizmasmi? Bilmadim endi. Qarang, bo'yuvremi kelalar, opam borlar. Qop qaraylar bitta. Men qo'rqaman. Pochiz bo'lsa-chi? Kim turdi? Yo'q. Ha, kim aka? Bitta xotin qo'shningizmi? Yo'q. Ha? Bitta xotin keldi. Jiyanim bor. Qiz bolami? Xotin o'xshatish kerak, xotin. Yo'q, kichkina qiz hijobda. Ha, to'g'ri, mana katta xotin bo'lib ketdim-ku. Tezroq ketib qo'rlik, erlar kelmasdan. Qo'chingiz. Men qo'rqaman, o'pingizdan qo'rqdim. Ketdi tez-tez. Mana glossadan olib yuborib yuboringlar-da. Shuncha savol. Sumchkam kichkina deymisiz? Bu o'zingizlar daraxtlardanmi?
Magazinden. Magazinden mi? Ama daraxtni ko'rib mi? Ana svejini ko'rindi ko'zimga. Chuvalik. Yo'qmi? Yamchi qo'rqas, bemalay chuvalik. Ana potjezdan qo'rqib qo'ydilar, opa-chi, sos keladi deb. Endi seriozni odam degan joyimda yomon odamman. Kamera olib tushmasa kerak, to'g'rimi? Qarqayman. Jahlat Toba. Bayli biz ketdik. Sizga rahmat kattakon. Ovqatlaringiz juda ham shirin ekan. Juda ham mazali ovqat tayyorlagansiz. Xuchaqchaqligingiz uchun mehribon. Laspos sotsiz boradi. Ha, laspos sotsiz bo'ladi. Laspusi laziz ochaman. Laspusiga reklama ketdi. Lazizimiz. Ha, laziz tutamiz. Laspusiga. Shu shuday. Ketdik biz. Bitta mayli yaxshi etdi. Mayli biz yaxshi. Chatqoray meshiga. O'zim kelib turaman. Antdan ovqat poqat opangiz qotdilar. Yevolamandi. Ketaman. Opangiz Ovqat poqat solib beradilar menga. Xayr, xayr. Eshik qilib oling. Tam kirib ketmaylik. Operatorlarim chiqsin. Ketdik, yuring, tikir o'g'irsizlar, nima turibsizlar, ovqat yeymiz birgalashib. Nasibillohki, menim choqat pishiryaptilar shekilli, opalar. Bir ko'raylik choqatlarni. Qo'y, siz hali ham shu yerdamisiz? Siz ketishingiz kerak edi cho'mkaga. Mani uyimku, siz ketdingiz-ku. Men mehmon bo'lib turing bugun. Yo'q, mehmon kim bo'laman sizni. Ana ko'rsatib bersin. Qaysi serialdan? 20 sekund. Fitnadanmi? Fitnadan. Voy, fitnadan o'ynaysizmi? Voy, siz chidaysizmi? Nimaga? Rolga kenaymi berishga? Kenaysiz, nima qilish kerak? Siz urush kerakmi, kenaysiz? Men urushim kerak ekan. Men urasmi? Как раз. Nima qilmasinlar, qo'rqma. Zo'r chiqqan o'g'iz, o'sha o'g'iz bitta ko'r. Men nima qilib turishim kerak? Devorga turib turishim kerak shunda. Yiqilib tushaman, ish qilib. Nima qilasiz? Kechasi bilan bolalar bilan likillab yurdingmi deyishingiz kerakmi? Mana. Ha, siz kelasiz bola mana hozir. Siz kim bo'lasiz? Kimdoq qo'lingizni ko'tarasiz deb. Nega? Shapat tushirmoqchi. Ha, urmoqchi bo'lam, bo'ldi, xo'p. Ketdik biz. Bismillah ar-Rahmon. Krupni kimda? Krupni bundami? Ey, sekin bo'l ekan, han. O'ldirib qo'ymay mana. Rostakam o'ynayapti yana. O'sha o'g'rizni ko'rsatib bersangiz bo'ldi. Kechqurun kim bilan yuruding deymi? Ketdik. Ey, kechqurun kim bilan yuruding? A? Tushunmadim. Kimga qo'lingni ko'tarasan? Manjalaqi. Sen o'zi ikkinchi kelin bo'lib, akamga o'rtoq bo'lib kelding-ku. Yana tag'im qo'lingni ko'tarishingga o'ylaymi? Men tunnolaringni qaragin. Qanaqa qissan o'zi? Dikillab kelib olgansan o'zi. Shohir bo'lsa gapmisiz. Xudoyim. Qani kelinni bo'lib qo'ygan shohir. Key tarvarganmiz. Yo'q, yo'q, aytarmay. O'z opis tanlab turib to'ytarishga. O'sha kinoda qaysi resurs yaxshi ko'rib qolgandi? Mani chiqa sirasi yaxshi bo'lib qolmadi. Nega yaxshi ko'rmaydim sizni chiqim? Yo'q, hurmat qilishadi, lekin chiqaysi rejissyor, prodyuser bilan sevishib yurmayman chiqim. Nimaga sizni eringiz bilan ajrashdi deb gap so'zlar chiqarishdi, bilmaysizmi? Chunki erim yaxshi ko'rsatdi. Kim? Sizlar podpischiklar kim bo'ladi? Ha, ura olishmoqchi bo'lsa deringizmi? Da, erimni direkt yozadi. Xotiningizga qarang, uni nima deydi, sizga to'g'ri keladimi, kiyinishi, unaqa, bunaqa o'z uchun yuradi, deyishadi. Eringiz nima deydi ekan? Savuyalmaysanmi ayol kishi bo'lib erkak kishiga yozgan. Shoda. To'ppa to'ratib qolar. Qo'lim yuvadi. Ishlaymi? Bo'sh ishlamaydimi? Yo'q, qo'lim yetib oldi. Endi qatta yo'q qo'lim. Qalay ko'radi, mana ko'raman. Da vaqt bo'lmasinmi? Yigit tergim keldi. Ha? Ular. Mana bu yigit tergim oldi. Vaqt bo'lib ketaman. Ha, qo'lim hammasi. Bo'ldi ketaman. Siz bo'lmadimi? Shu sizni qo'rqmadi. Ha, qo'ying. Yana vaqtlar zarar bitmaydi, olmadik. Qabul qilasizmi? Qabul qilmayapti, yomadi. Qabul qilmayapti. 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 Mana shu ta, miyam kemaqdi. Yaxshi gapki, ilon indan chiqadi. Bo'p, ketdik biz, mayli. Ilon. Rostan. Ha, mayli, rahmat kattakon. Ha, jiyallar chiqib yotibdimi? Bo'pki, qatdan kirladi.
Oğlum şu tekulup getirdim de. Ana, kettik. Hasan tuvalelik duvarı mı size? Uydan çıkıyordukken de aytılırdan duvarken. Duayam kovar. Kan işte, yıllarımız bir hatar mısın ilahi? Git kaç kevi diyen duvarı yiyoruz. Şu yaparım. Abi siz başlayız mı? Kim mi ki? Bilmiyorum. Hop boş bir işe giren tek cendeli topu lanmış mı? Karın siz boş bir çıkalıyız mı çıkalım? Çıkışar ya oğlum. Kim mi ki bilmiyorum. Uruş taşın. Ne kop taşı değil mi? Akşına markası gidin. Uruşun, uruşun. Zıvıdı kalktıramız. Bakala değiller ki. Var mı? Siz çıkalım mısın? Kanap git asıl hazır. Yok. Hazır gitmiş mi? Signalini çalar mı? Ha çalarsın mı? Ha uruş taşın. Topu lanmış. Sizi karaptıramız. Yutar mı? Yutar mı? Hamması yakışır. Signal vurup sizi çakırıyorum. Siz şikayet koyarsın. Oldu bu. Çıkarttır bana. Hane de var karın. Hoş geldiniz. Hane de var. Bu bana yakışık olayım. Çarçamaya kuruşamız. Kengisi para kat fakat kupu yersiz. Eriz gelişege kelamız. O kat fakat çıkart kalt iyi yanıkta kalırsa. Yüzüge çakırasın. Hop de yakışık olayım. Bu da kırılır yüzüge. Hak ettim.